Assalomu alaykum Prosta podcast muxlislari, bizda navbatdagi son bu galgi mehmonimiz Eronlik futbol agenti Hamid Merih. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hamid aka, ayni damda bizni terma jamoamiz yetakchi futbolchilaridan hisoblangan Jaloliddin Masharipov va Oston Urunovning agenti hisoblanadi. Qolaversa, O'zbekiston Superligasiga bir nechta Eronlik futbolchilar va qolaversa murabbiylarni ham olib kelgan. Hozir umuman futbol agenti va Eron va O'zbekiston futbolini solishtiramiz. Nasib qilsa mazmunli suhbat bo'ladi degan umiddamiz. Dastlab shu futbol agentligiga kirib kelishingiz haqida gapirib bersangiz. First of all, I want to birinchi navbatda taklif uchun sizga va jamoangizga rahmat aytib qolaman. Shuningdek, o'zbek xalqiga, futbol ichidagi va atrofidagi barchaga salom yo'llayman. Rostini aytsam, faoliyatimni 8 yil oldin Londonda ekanligimda boshlaganman. Men u yerdagi universitetda sport menejmenti va futbol biznesi mutaxassisligi bo'yicha o'qiganman. So'ng ba'zi futbolchilar men bilan ishlashni boshladi. Qolaversa, men vatanim Eronda ham faoliyat yurita boshladim. Asosan Eronlik yosh futbolchilarning professional bo'lib yetishishida yordam berdim. O'zbekistonlik yoshlarning ham chetga, ayniqsa Yevropaga yo'l olishiga o'z hissamni qo'shishga harakat qildim. Shu tariqa ishimni Londonda ochib, kengroq yoydim desa ham bo'ladi. Dastlabki shartnoma imzolagan futbolchingiz kim edi? Hozir Eronlik va O'zbekistonlik futbolchilar haqida gapirsam to'g'riroq va qiziqroq bo'ladi. Sababi hozir O'zbekistondamiz. O'zbekistonga qilgan birinchi transferimiz Siyavash Haqnazariy edi. U Ukrainada o'ynardi. Uni o'sha yerdan yurtingizga olib keldik. Ukrainadagi vaziyat sabab bizda o'ylashga uzoq vaqt yo'q edi. Shu tufayli mazkur qarorga keldik. U OKMKda 2 yil o'ynadi. Keyin shartnomasi yakuniga yetib, navbahor taklif bilan chiqqach, biz tavakkal qilib o'tirmadik va Haqnazariy Namangan klubi bilan bitimga imzo chekdi. Gap Siyavosh Haqnazariy haqida ketarkan, uni Olmaliqdan Navbahorga transfer haqida batafsil tushuntirib bersiz. Unga boshqa klublardan ham takliflar bo'lganmidi? Ochig'i Siyavoshga Navbahordan tashqari O'zbekistondan yana bir necha takliflar kelib tushgandi. Ayrim shaxsiy sabablarga ko'ra, u mamlakatingizda yana bir mavsum qolishga qaror qildi. Yurtingizdan tashqarida ham xaridorlari bor edi. Ammo futbolchining so'nggi tanlovi Namangan bo'ldi. Hamid Merihni ko'pchilik Jaloliddin Masharipov va Oston Urunovni agenti sifatida biladi O'zbekistonda. So'nggi paytlarda o'sha birga rasmlarga tushgan ijtimoiy tarmoqlarda ko'p ko'rinish beryapti. Bu futbolchilar bilan shartnoma imzolash qay tarzda kechdi? Jaloliddin Masharipov yuqori saviyadagi futbolchi va unda ulkan tajriba mavjud. U terma jamoasida ham yetakchi ekani bilan ajralib turadi. Eronga kelishdan oldin unga milliy chempionat, futbolchilar va shu kabi narsalar haqida qisqacha tushuntirish berib o'tdim. U faoliyatini Fors diyorida davom ettirishni istadi. Qo'shimchasiga, mazkur mamlakat birinchiligi uning kelajagi uchun ham foydadan xoli bo'lmasligini tushunib yetdi. Masharipov o'sha Panserakos jamoasida harakat qilayotganda uni deyarli Navbahorga o'tdi degan xabarlar ham chiqqandi. Lekin so'nggi soniyalarda Jaloliddin Istiqlol bilan shartnoma imzoladi. Bu transfer tarix haqida gapirib bersiz. Qanday uni ko'ndirdingiz? Jalol bilan batafsil gaplashganimda, u Gretsiya jamoasi bilan shartnomani bekor qilishga qaror qilganini aytdi. Buning uchun u pul to'lashga ham tayyorligini bildirdi. Keyin Istiqloldan boshqa klublardan ham takliflar kelib tushdi. Qatarda ekanimizda ko'p tomonlama muzokaralar olib bordik va yakunda Istiqlol variantida to'xtadik. Mazkur jamoa Osiyodagi eng katta klublardan biri hisoblanadi. Shuningdek, ularning ko'plab va hatto millionlab muxlislari bor. Bir qator futbolchilar, jumladan legionerlar uchun bu jamoa oltin ko'prik vazifasini a'lo darajada o'tab bera oladi. Bu yerdan Turkiyaga ko'chib o'tgan bir qancha futbolchilarni misol qilib keltirishim mumkin. Hozir o'zingiz aytib o'tdingiz, agar sir bo'lmasa, o'shunda Istiqlol klubi Panserakosga Masharipov uchun qancha to'lab berdi? Aniq summa haqida gapira olmayman. Chunki bu futbolchi va klub o'rtasidagi shaxsiy shartlar hisoblanadi. Ammo shuni ayta olamanki, grek jamoasiga shartnomani bekor qilish uchun pul to'langan. Bu yil terma jamoamizning yana bir a'zosi Oston Urunovni ham Eron klubiga siz olib o'tdingiz.
Unga istiqloldan ham qiziqish bor edi. Misol Masharipov bilan O'runovni bir jamoada ham ko'rishimiz mumkin edi, lekin u ham so'nggi daqiqalarda boshqa jamoaga yo'l oldi. Ya'ni Persepolisga, Tehronni ikkinchi, ya'ni Qizil armiyasi tomon yo'l oldi. Oston O'runov ham O'zbekistonning eng talantli futbolchilaridan biri hisoblanadi. U atigi 23 yoshda va men ishonamanki, Oston faoliyati davomida ko'plab muvaffaqiyatlarga erisha oladi. O'runovning transferiga kelsak, Xitoy, Rossiya kabi mamlakat jamoalari unga qiziqish bildirdi. Erondan ham takliflar bor edi. Nafaqat Persepolis, balki ko'plab fors klublari uni o'z safiga qo'shib olmoqchi edi. Biroq futbolchi Persepolis variantida to'xtadi. Shuni aytishim mumkinki, mazkur jamoa Istiqlol kabi Erondagi eng yuqori potensialga ega klublardan biri. Oxirgi 4 yilda ular 3 marta chempion bo'lishdi. 2019-yilda Osiyo Chempionlar Ligasi finaliga yo'l olgan. Bu kabi jamoa bilan uning faoliyatida yuqori o'sish bo'lishiga ishonaman. Ko'pchilik Oston O'runovni shu nabahordagi ajoyib mavsumdan keyin Yevropa jamoalariga o'tishini kutgandi. Misol Persepolis bilan shartnoma imzolagani ko'p muxlislarga yoqmadi. Ya'ni bu faoliyatida qandaydir pasayish bo'lishi mumkindek tuyuldi. Persepolisdan Yevropaga ko'chib o'tgan bir qancha futbolchilarni sanashim mumkin. Masalan, Mehdi Taremi. U milliy terma jamoamizning asosiy futbolchilaridan biri va hozir Porto sharafini himoya qilmoqda va yozda Taremi Inter a'zosiga aylanadi. Yana bir qancha futbolchilar hozir ko'hna qit'ada to'p tepishmoqda. Ko'plab legionerlar Eronda Istiqlol yoki Persepolisni tanlashadi va shu orqali Yevropaga yo'l olishni maqsad qiladi. Sababi ushbu klublar Osiyoda yaxshigina nom qozongan hamda deyarli hammaning ko'zi ularda. So'nggi yillarda Eron chempionatida ham biroz pasayish bo'lgandek tuyulyapti. Bu haqida nima deysiz? Eron ligasida ham pasayishlar kuzatilmoqda. Bu odatiy holat. Xuddi O'zbekistonda ham bo'lib turadigan kabi. Bu yerda jamoalar barqaror moliyaviy holatni saqlab qolishi qiyin. 6 klub bu borada qolganlardan ajralib turadi. Erondan O'zbekistonga hamda O'zbekistondan Eronga futbolchi olib kelishni yanada ko'paytirish niyatidamiz. Chunki ikki tomonda ham jismoniy holat ustuvor sanaladi. Taktik taraflama ham, o'yin uslublari bo'yicha ham o'xshashlik topiladi. Futbol bo'yicha yurtingiz yaxshigina rivojlanish bosqichini boshdan kechirdi. Ko'rib turganingizdek, Osiyo Kubogidan so'ng bir qancha futbolchilar yaxshi klub safiga ko'chib o'tdi. Ishonamanki, O'zbekiston ligasi kelgusi yillarda Osiyoning eng kuchli 3ta futbol mamlakatlaridan biriga aylanadi. Eron esa doim jahon chempionatida ishtirok etib kelgan. Milliy termaning 70-80%dan ko'p qismi vatanimizdan tashqarida faoliyat olib boradi. Dunyoning eng zo'r ligalarida futbolchilarimiz bor. Umid qilaman, bu safar O'zbekiston ham mundial yo'llanmasini qo'lga kiritadi. Ochig'ini aytsam, ular bunga munosib. Bu ulkan tarix yozilishida jamoangizga muvaffaqiyat tilab qolaman. Eron chempionatida moliyaviy tomonlama muammolar borligi menimcha hech kimga sir emas. Oston O'runov va Masharipovni maoshlarida hech qanaqa muammo bo'lmaydimi? Ya'ni ularni vaqtida olishdi. Albatta, muammolar bor, lekin Masharipov va O'runovda bunday holatlar kuzatilmaydi. Ular maoshlarini o'z vaqtida olishadi. To'g'ri, ommaviy axborot vositalarida Eron klublari futbolchilar bilan moliyaviy taraflama muammolar borligi haqida ko'p yozishadi. Bunday holatlar butun dunyoda sodir bo'ladi. Oddiy misol O'zbekistonda ham. Bizning ligamizda 16 jamoa bor. Tabiiyki, bir nechta klublarda moliyaviy qiyinchiliklar bor. Shu sababli ular maoshlarni kechiktirilgan holda to'lashadi. Ammo mening futbolchilarim bilan bu holatlar kuzatilmaydi. Adashmasam, Surxon jamoasida to'p tepayotganda Baxtiyor Qosimovni ham xorijga yo'l olishida sizni ishtirokingiz bor. Ya'ni o'sha Qatarning Al-Xor jamoasiga o'tishida. Baxtiyor Qosimov juda ham umidli futbolchilardan biri. U Surxonda o'ynayotgan vaqtida Qatar klubiga olib o'tgandim. U Qatar jamoasida juda yaxshi o'yin ko'rsatayotgandi. Afsuski, jarohat sababli mavsumning muhim qismini o'tkazib yubordi. Tiklanishi uchun 3-4 oy vaqt ketdi. Shu sababli Al-Xor bilan shartnomasini uzaytira olmadi. Ammo u juda ham talantli. Unga omad tilayman. Ishonaman, u yana top darajaga chiqa oladi. O'zbekistonda yana boshqa futbolchilaringiz bormi Siyavosh Haqnazaridan tashqari? Hozirda Eronlik faqat Siyavosh Haqnazari bor. Yana bir Eronlik futbolchini Metallurg jamoasiga olib kelgandim, Daniel Mahini. Ammo yarim mavsumdan keyin uni yana Eron klubiga qaytardik.
Qolaversa Metallurg bosh murabbiyi Vesko Steshevich va uning yordamchisi Nenatni ham olib kelganman. O'shanda Metallurg rahbariyati murabbiy borasida mendan yordam so'ragandi. Ularga Veskoni taklif qildim. Sababi u Rossiyada ko'p yillar ishlagan va rus tilida bemalol gaplasha oladi. Shuning uchun uni Metallurgga olib kelganmiz. Eron chempionatidagi moliyaviy holat haqida bekorga savol bermadim. O'zidan o'qigan bo'lsangiz kerak, Masharipovga berilgan va'dalar bajarilmaganligi uchun u bir kun mashg'ulotlarga bormadi. Buni o'sha Eron matbuoti yozib chiqdi. Yaqindagina terma jamoa ixtiyorida bo'lib turgan Masharipovdan intervyu olinganda, "Yo'q, menda hammasi yaxshi. Eron o'sha va'dalarni sekin-sekin bajaryapti" degandek intervyu berdi. Bu va'dalar bajarildimi o'zi? That time this happened. To'g'ri, Masharipov mashg'ulotlarga bormadi, ammo moliyaviy sabablar tufayli emas. Ramazon oyida u oilasini Eronga olib kelishga harakat qilgandi. Klub uy bo'yicha menga variantlar tashladi, lekin u bizni qoniqtirmadi, chunki Masha oilasi bilan kelmoqchi edi. Hozirda unga yaxshiroq sharoit yaratib berish borasida ishlar ketmoqda. O'ylashimcha, bu bilan bog'liq muammo bo'lmaydi. Ba'zan media oshirib yuboradi. Men aniq bilaman, bu moliyaviy ahvol bilan bog'liq emas. Tez orada bularning barchasi hal bo'ladi. So'nggi yillarda Eron chempionatida o'zbek futbolchilarini biz kam ko'rayotgandik. Mana hozir ikkitasi to'p tepyapti. Asosan bizning futbolchilar agar arab jamoalariga o'tadigan bo'lsa, bu Birlashgan Arab Amirliklari yo bo'lmasam Qatar jamoalari bo'layotgandi. Eron chempionatida ko'proq bizning futbolchilar to'p tepishiga nima to'sqinlik qiladi? Sizga aytmoqchi bo'lgan narsam tarix bilan bog'liq. Agar o'tmishga nazar solsak, Eron azaldan Yevropa klublari nazarida bo'lib kelgan. Bu yerdan kuchli chempionatlarga ko'chib o'tish arab mamlakatlari ligalaridan ko'ra osonroq. O'zbek futbolchilari Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirliklari va Qatar chempionatlariga 2-3 yil pul topish maqsadida borishadi va undan keyin yana ortga qaytishadi. Ammo Eronda bunaqa emas, ushbu yurtda ular faoliyatini yuqori darajaga olib chiqish imkoniga ega. Xo'p, agar Eron chempionatdan Yevropaga yo'l olish oson bo'lsa, nima to'sqinlik qilyaptiki bizning futbolchilar Eron chempionatida kam? Ochig'i, biz ko'proq o'zbek futbolchilarini Eronga olib kelish ustida ish olib boryapmiz. Ayniqsa, asosiy va Olimpiya terma jamoasi vakillarining transferi ustida jiddiy shug'ullanmoqdamiz. Eronga keladigan eshiklar ochiq. Shunday ekan, futbolchilar faoliyati bo'yicha fors diyorini tanlash imkoniga ega. Agar O'zbekiston milliy terma jamoasi vakillari bizning top 5 klublarimiz qatoriga borib qo'shilsa, Eronliklar Chempionlar Ligasida yanada kuchli bo'lardi. Nafaqat Chempionlar Ligasida, balki Elit Ligada ham ular har qanday raqib uchun qo'rqinchli tush bo'la olgan bo'lardi. Jaloliddin Masharipov va Oston O'runovni biz ko'rdikki, muxlislar juda iliq qabul qildi. Mutaxassislarning fikri qanaqa hozir Erondagi bu futbolchilar haqida? Yes, actually the Masharipov. Rostdan ham Masharipovning kelishini muxlislar juda iliq qarshi olishdi. Uning o'zini tutishi, xarakteri ularga ma'qul kelishi deyarli aniq edi. Oldinroq ham Istiqlol Jaloliddinni sotib olishga urinib ko'rgan, ammo ayrim sabablarga ko'ra transfer amalga oshmay qolgandi. Lekin bu mavsum barchasi ijobiy hal bo'ldi. U hozir har qanaqasiga o'zini baxtli his qilyapti. Tomoshabinlar, klubdagi holat, umuman barchasi a'lo darajada. Ishonchim komil, Masha o'zidagi ko'p yillik tajriba evaziga Istiqlolning ichki chempionat va xalqaro turnirlardagi yaxshi natijalariga hissa qo'sha oladi. Murabbiylar haqida gapirsak, bizda ko'plab xorijiy mutaxassislar ish olib borayotganini yaxshi bilasiz. Ular asosan Portugaliya, Ispaniya va yana boshqa mamlakatlardan. Mazkur murabbiylar o'z vaqtida La Liga, Portugaliya va Saudiya chempionatlarida ham ish olib borgan. Murabbiy va futbolchilardan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, hammasi ularning qay darajada professional ekaniga bog'liq. Hamma Jalol va Ostonning ko'rsatayotgan o'yinlaridan mamnun. Shuni aytishim kerakki, Istiqlol 3-5-2 taktik sxemadan foydalanadi. Masha bu chizmalar bo'yicha harakat qila olmaydi. U faoliyatining ko'p qismini chap qanot vingeri sifatida o'tkazgan. Shunga qaramay, bosh murabbiyning topqirligi va klubning jadval yuqorisida ketayotgani bois Jaloliddin hujumchi sifatida harakat qilyapti. U o'z chizig'ida o'ynamayotgan bo'lsa-da, yaxshi taassurot qoldira olmoqda. U allaqachon bittadan gol va assist muallifi bo'ldi. Oxirgi uchrashuvlardan kelib chiqsak, Masharipov jamoaning eng yaxshi futbolchilaridan biri. Shuningdek, O'runov ham yaxshi o'yinlari bilan nom qozonyapti. U gohida chap, gohida o'ng qanotda paydo bo'lmoqda. Himoyaga qaytib yordam berishi ham muxlis mutaxassislarning e'tirofiga sabab bo'lyapti. Futbol agentining duch keladigan eng katta qiyinchiligi nimada?
ya'ni futbolchilar bilan bog'liq. Everyone thinking the hamma futbol agenti bo'lishi oson deb o'ylaydi. Aslida unday emas. Biz muammolarni hal qilish uchun ishlaymiz. Bizning vazifamiz shundan iborat. Agentlik futbolchilarning shartnomasini imzolab, ularning klub bilan xayrlashishiga yordam berish ham emas. 80% agentlarning mijozlari yangi klub bilan kelishuvga erishgach, ularning faoliyati pastga qarab sho'ng'ingariga guvoh bo'lasiz. Men esa o'z ishimga va undagi mijozimga oilamning bir a'zosi kabi munosabatda bo'laman. Biz futbolchilarni har qanday joy va holatda qo'llab-quvvatlashimiz lozim. Nafaqat futbol maydonida, balki undan tashqarida ham biz ular bilan birga bo'lishimiz muhim ahamiyatga ega. Muvaffaqiyatli futbolchi bo'lish uchun mijozlarimga nima kerak bo'lsa, men yordam berishim lozim. Bizning kasbimiz futbol sohasidagi eng muhimlaridan biri menimcha. Yosh futbolchilarning to'g'ri tanlov qabul qilishi ham bizga bog'liq. 17-18 yoshli sportchilar noto'g'ri qarorlar sabab rivojlanishga muvaffaq bo'la olmaydi. Professional futbol agenti sifatida siz mijozingizning ipidan ignasigacha bilib olishingiz kerak. Uning futboldagi faoliyati esa siz qurgan zinalardan davom etsa, agent sifatida munosib ish olib borganingiz namoyon bo'ladi. Yosh futbolchilarning yuqori darajadagi professional bo'lib yetishishida, ularning terma jamoalarda ham o'zini ko'rsata olishida to'g'ri yo'l topib bera olishni istayman. Bu mening futboldagi asosiy maqsadim. Sizga bir qiziq hikoya aytib bermoqchiman. Yarim professional sifatida futbol o'ynab yurgan paytlarim edi. Men rostdan yaxshi o'ynardim, ammo yo'l ko'rsatadigan hech kimim yo'q edi. 19 yoshligimda ayni shu sabab butsalarimni mixga ildim. Shu tufayli hozir o'smirlarga yordam qo'lini cho'zish maqsadida futbol agent sifatida ishlayapman. Hamid Melihning boshqa agentlardan farqi nimadaki, mijozlar u bilan shartnoma imzolashi kerak? Actually, I have a respect. Barcha futbol agentlarga nisbatan hurmatim baland. Bu savol men uchun qiyin. Ishim yuzasidan men doim eng mukammal darajada ishlashga harakat qilaman. Mijozlarimga va ular o'tayotgan jamoaga to'g'ri yo'nalish ko'rsatishni istayman. Muvaffaqiyatli bo'lishni istarkansiz, buning hammasi sizga bog'liq emasligini tushunasiz. Men klublarga taklif qilgan futbolchilarning yaxshi o'yin namoyish etib ketishi mening ham faoliyatimga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Barcha futbol agentlari bilan hamkorlikda ishlashga tayyorman. Ularning ish uslubini ham o'zlari kabi yuqori darajada hurmat qilaman. Osiyoda ham o'sha yevropalik agentlarga o'xshab ish olib borish iloji bormi yoki dunyoqarash umuman farq qiladimi? Misol o'sha Yevropadagi rahmatli o'sha avvalgi Mino Raiola yo bo'lmasam Jorge Mendes, ya'ni ko'plab o'sha mashhur agentlar singari ish olib borsa bo'ladimi? The facilities Yevropa va Osiyodagi futbolga bo'lgan qarash butunlay o'zgacha. Ko'hna qit'ada ham ozmuncha vaqt ishlashga muvaffaq bo'ldim. Hozir ham u yerdagi mijozlarimning ahvolidan xabardor bo'lib turish uchun u taraflarga borib turaman. Osiyoga qaraganda yevropaliklar futbolga boshqacha nigoh bilan e'tibor qaratishadi. Eron va O'zbekistonning yosh futbolchilari Yevropadagi tengqurlaridan kuchsiz demagan bo'lardim. O'sha yerdagi sharoit va imkoniyatlar Osiyoda bo'lganida biznikilar allaqachon top darajani zabt etib ulgurgan bo'lardi. Xo'p, tasavvur qiling, sizning mijozingiz, ya'ni qaysidir futbolchi klub murabbiyi yoki klub rahbariyati bilan kelisha olmay qoldi. Siz unga muammoni hal qilishda yordam berasizmi yoki qandaydir o'sha ish tashlashmi, shunaqa maslahat berasiz? Menda hech qachon mijozlar bilan bog'liq muammo yuzaga kelmagan. Agar siz aytgandek holatga to'qnash kelsam, do'stona tarzda masalani hal etishga urinaman. Shu vaqtga qadar hammasi joyida bo'ldi va men katta tashvishli masalalarga aralashmadim. Mijozingizga yangi klub tanlashda asosiy e'tibor nimalarga qaratiladi? Depends. Futbolchilarning transferi haqida gapirar ekanman. Birinchi navbatda ularning klubga qay darajada mos tushishi, moliyaviy shartlarning ikki tomonga mos kelishi, tanlangan jamoaning atrofidagi yashash muhiti hamda shu kabi narsalarga diqqat bilan e'tibor qaratamiz. Mijozlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Bu oddiy savdo masalasi emas, inson kelajagini hal qiluvchi jarayon. Shunday ekan, men hamisha qo'l ostimdagi mijozlarga eng yaxshisini intilishga harakat qilaman. Hozirgi kunda nechta futbolchi bilan kontraktingiz bor?
Yevropada, Osiyoda, o'z mamlakatim Eronda futbolchilar bilan ish olib boraman. Ularning barchasi o'z ishining ustalari bo'lgan yuqori saviyali professionallar sanaladi. Shu bois ham men mijozlarimga munosib xizmat ko'rsatishni istayman. Masalan, 100 ta futbolchining shartnomasini imzolatib, ularning birortasini muvaffaqiyatga sababchi bo'la olmasam, bu ikki tomonlama foydasiz ish hisoblanadi. Aytadigan bo'lsam, 20 ga yaqin professional futbolchi, bir qancha yosh o'yinchilar va murabbiylar bilan ish olib boraman. Good services. Akele, endi Eron terma jamoasi, O'zbekiston milliy terma jamoasi haqida gaplashamiz. Adashmasam, siz Osiyo Kubogida ham o'sha edingiz, ko'rgandek bo'lgandim. Eron terma jamoasining Osiyo Kubogidagi ishtiroki haqida nima deya olasiz? Menimcha, Eron u yerga chempionlikni maqsad qilib borgandi. Yes. Ha, rostdan, terma jamoa finalga chiqishni maqsad qilgandi. Bu yo'lda hatto Yaponiya taslim etildi. Ammo keyin nimadir bo'ldi. Bu futbol va unda hammasi doim yaxshi davom etavermaydi. Balki jamoa ichida yoki undan tashqarida nimadir sodir bo'lgandir. Ishonchim komil, salohiyatimiz bundan ham yuqoriroqqa yetardi. Endi umid qilib qolamizki, jahon chempionatida yanada yaxshiroq natija qayd etamiz. Shuningdek, O'zbekiston ham mazkur musobaqada yaxshi ishtirok etdi. Ammo ularga ozroq omad yetishmadi. Mag'lubiyat va muvaffaqiyatsizliklarni qabul qilishimiz va unutishimiz kerak. Doim olg'a intilib, kelajak haqida bosh qotirganimiz ma'qul. O'sha Osiyo Kubogidan keyin Eron matbuotida ko'p xabarlar chiqdi. Eronlik futbolchilar o'yinni sotdi degan, hattoki ayrim futbolchilar hisobiga katta miqdordagi pullar tushgan haqida xabarlar chiqdi. Bu unga munosabatingiz qanaqa? Yo'q. Bu gaplarga qo'shilmayman. Bu matbuotda tarqatilgan navbatdagi noto'g'ri ma'lumot. Biz futbol tomonlama yutqazdik. Hamma bizni finalda ko'rayotgandi, biroq mag'lub bo'ldik. Ommaviy axborot vositalari mag'lubiyatning nazariy tomonlarini o'rganib chiqqani ma'qul. Eronlik futbolchilar o'yinni sotgani esa haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Kim bu kabi xabarlarni matbuotga tarqatganidan xabarim yo'q. Qatarni g'alaba bilan tabriklayman. Ular chempionlikka munosib edi. Yaxshi sharoitlar yaratildi, moliyaviy tomondan terma jamoa yaxshi qo'llab-quvvatlandi va eng muhimi, ularda alohida reja bor edi. Hamma narsa ular uchun bosqichma-bosqich bo'lib o'tdi. Umid qilamanki, O'zbekiston va Eron kelasi Osiyo Kubogida kutilganidek muvaffaqiyatli ishtirok eta oladi. Men ikkala jamoada ham yuqori salohiyatga ega futbolchilar yetarli ekanini ko'ryapman, ayniqsa O'zbekistonda. Oxirgi yillar bilan solishtirganda terma jamoangizda yirik o'sish kuzatilganiga guvoh bo'lishingiz mumkin. Murabbiy Katanis yaxshi ishlayapti deb o'ylayman. Afsuski, u Gonkongga qarshi o'yinda ishtirok eta olmadi. Unga sihat salomatlik tilagan holda tezroq terma jamoa safiga qaytishini tilab qolaman. O'zbekiston jahon chempionatiga chiqqanida eronliklar ham quvonadi. Sababi ularni mundialda kuzatish butun Osiyo uchun, balki dunyo futboli uchun ham qiziq bo'ladi. O'zbekiston milliy terma jamoasi jahon chempionat saralashida Eron bilan hozir bir guruhda o'rin olgan. Dastlabki Toshkentdagi bahsda 2-2 hisobi qayd etildi. Durang bo'ldi. Biz O'zbekiston o'z tarixida birinchi marta Eron darvozasini ishg'ol qildi. Umuman olganda o'sha o'yindan keyin Eron terma jamoasi bosh murabbiyi Amir G'alinoyiga tanqidlar juda ko'p bo'ldi, lekin u jamoani Osiyo Kubogiga bordi. Hozir ham o'z lavozimida. Bu murabbiy haqida va o'sha 2-2 o'yin haqida fikringiz? O'zbekiston comeback amalga oshirgandi, ikkinchi taymda 2 ta gol urib ketgandi. Amir G'alinoy Erondagi eng mashhur bosh murabbiylardan biri. Uning futboldagi tajribasi beqiyos. Biz uchun afsona va uni doim hurmat qilamiz. Bilasizki, futbolda ba'zan yutasiz, ba'zida esa yutqazasiz, ammo terma jamoada u muvaffaqiyatli ishlab kelmoqda. Bunyodkor stadionida kechgan O'zbekiston Eron o'yinini ko'rdim. Men stadionda edim va muxlislar juda qiziq bahs guvohi bo'lishdi. Mezbonlar ikkinchi bo'limda 2 gol urib comeback qilishdi. Bu futbolning o'ziga xos go'zalliklaridan biri edi. Qolaversa, mazkur uchrashuvda ham Osiyodagi futbol darajasi o'zgarganini payqash qiyin emas. Oldingilari bilan solishtirganda ikki tomon futbolchilari ham yuqori darajada o'yin namoyish etdi. Yuqorida aytib o'tganimdek, Katanis terma jamoangizda zo'r faoliyat olib boryapti. Yigitlar uning qo'l ostida yaxshi harakat qilishmoqda. Shuningdek, Amir G'alinoy ham munosib ishlamoqda. U vaziyatni yaxshi nazorat qilib bora oladi. O'ylashimcha, ikki bosh murabbiy ham terma jamoalar uchun munosib nomzod. Shunchaki ularga vaqt berish kerak.
ikkala mutaxassisga ham omad tilab qolaman hamda eronlik muxlislar bilan to'lgan ozodidagi ikkinchi to'qnashuvni intizorlik bilan kutib qolaman. Nima deb o'ylaysiz, bu o'yinda qanaqa natija qayd etiladi? To'g'risi, ikki taraf uchun ham qiyin o'yin bo'ladi. Atmosfera ko'p narsani hal qilib bersa kerak. Ushbu bellashuvni ko'rgani 80 yoki 90 mingga yaqin tomoshabin tashrif buyuradi. O'ylaymanki, biz Osiyo futbolining sifatini ko'rsatadigan bahs guvohi bo'lamiz. Sifatli futboldan zavq olamiz degan umiddaman. Ammo natija haqida gapira olmayman. Bu futbol va o'yin vaqtida hamma narsa sodir bo'lishi mumkin. Shunga qaramay, ikki jamoaning ham muvaffaqiyatli tarzda davom etishiga tilakdoshman. Srejko Katanes O'zbekiston milliy terma jamoasidan birgalikda tarkibni anchagina yoshartirib bordi. Amir G'alenoyini shu tarkibni yoshartirmaganligi uchun ham tanqid qilishdi, lekin so'nggi vaqtlarda u yosh futbolchilarni terma jamoaga jalb etyapti. Eron terma jamoasiga jalb etilayotgan yosh futbolchilarning iqtidori haqida, ya'ni ular agar tarkib yoshartirilsa, Eron terma jamoasi tubdan o'zgarib ketib qolmaydimi? Yes, FC Cup actually Mr. Galinoy brings some young. Amir Galinoy Osiyo Kubogiga bir qancha yosh futbolchilarni jalb qilmadi. Balki ko'p bosim tushishi sabab u tajribali futbolchilarga ko'proq ishongandir. Ammo Turkmanistonga qarshi o'yinga qarasak, bosh murabbiy ko'plab yosh futbolchilarga imkon berdi. 7-8 ta futbolchi tarkibda yangi edi. Sekin-sekin G'alenoy ham tarkibni yoshartirib boryapti. Balki tez orada Eron terma jamoasi yoshlar bilan aralashib, Eron yoshlar milliy jamoasiga aylanishi ham mumkin. Murabbiyning yordamchilari ham yuqori saviyadagi mutaxassislar. O'ylashimcha, Osiyo Kubogida sinovdan o'tkazish uchun vaqt kam edi. Shu boisdan mana endi yoshartirish ishlari olib borilyapti. Umid qilamiz, o'sha Eron chempionatida to'p tepayotgan futbolchilarimiz tezroq yanada kuchliroq jamoalarga olib o'tasiz degan umiddamiz. Men sizga va jamoangizga o'z minnatdorchiligimni izhor etaman. O'zbekistonlik muxlislarga ham rahmat aytmoqchiman, chunki ular doim men bilan yaxshi munosabatda bo'lib kelishgan. Juda mehmondo'st va bizning madaniyatimiz ham bir-biriga juda yaqin. Kelajakda ikki davlat o'rtasida futbol tomonlama yana ko'p marta hamkorlikda ishlaymiz deb umid qilib qolaman. Suhbat uchun tashakkur. Kuningiz xayrli bo'lsin. Aytganimdek, Eron Yevropaga olib boradigan ko'prik 1-2 yildan so'ng yana muzokaralar borasida ish olib boramiz. Ishonamanki, Oston ham, Jaloliddin ham faoliyatini yanada yuqori cho'qqilarga olib chiqa oladi. Ayniqsa Ostonda imkoniyat yaxshiroq, chunki u Jaloliddin 7 yoshga kichik va rivojlanishda ham yaxshi imkoniyatlarga ega. Masharipov Istiqlolni juda yaxshi ko'radi. Hozir shartnomamiz bor, yakunlangandan so'ng u uchun eng yaxshi yechimni izlaymiz. U hali yana ko'p yil yuqori formada to'p tepishi mumkin, sababi Jalolda tartib, talabchanlik yuqori darajada. Umumiy qilib aytganda ikkala futbolchi ham Eronda muvaffaqiyatli harakat qila olishiga ko'zim yetadi. Rahmat kattaka. Qimmatli vaqtingizni ajratib bizni tomosha qilganingiz uchun rahmat. Nasib qilsa keyingi ko'rsatuvlarda yanada sizga qiziq bo'lgan insonlarni chaqirishga harakat qilamiz. Xayr, sog' va salomat bo'ling.